E, videolarim Reelsga sig'magani yetmagandek, oyoq kiyimim uyiga sig'may qolsa bo'ladimi? Как раз mana shu shippakni olsam, to'yim kuni kiysam, чётко bo'lar ekan. Endi bunga mos kelin ko'ylak topsam bo'ldi ekan. E, mana bu narsacha ajoyib ekan. Tasavvur qilinglar, shunday hamma yog'ini yasatib, tar-tar qilib ZAGSga borsa qanday bo'lar ekan? E, bu karis vachchalarga gap yo'q. Mana bu yerda искусственный sutni sog'ib hammaga tarqatyapti ekan. E, eski zamon TikTokini topib oldim. Bu yerga chiqib olib shartga shart qilishingiz shart emas ekan. Shartta qo'lingizni ko'tarsangiz, mashhur bo'lib ketaverar ekansiz. Aylanib yurib ko'zim bir narsaga tushib qoldi. Ishoninglar, bu mushuk simon kuchukmi yo kuchuk simon mushukmi yoki buni dadasi kuchuk, onasi mushukmi? Shuni nimaligi farqiga bormadim. Bilganlar kommentga yozib ketinglar. E, bu качели ga umuman tushunmadim. Sog'lom odam chiqmaydi. Oshqozonida muammosi bor odam chiqadi. Sababi качели dan tushgandan keyin manaqa qilib мост tagida oshqozondagi muammoni chiqaradi. Xullas, uyga qaytishga Pusanga ketayotgan poyezdga chiqib zombilar bilan ketamanmi desam, bitta ham zombi ko'rinmaydi. Nimaga unaqa desam, Ramazon oyi-ku, ro'za tutgan ular ham deb esimga tushib qoldi.